Va alaykum assalom. 1 minutga kechikib qoldingiz. Konkurentlarimiz paketini ko'chaga tashlab kelamiz. Qizlar, magazinga shunaqa chiroyli pijamalarimizdan ketdi, шёлковый, shunaqa yumshoq, hammasi натуральный. Buni bahorga, kuzga, qishga, anu har xil anaqaga bemalol kiysa bo'ladi, maza qilib kiysa bo'ladi deb aytib o'tib keting, xo'pmi? Qizlar, bunichi bahorga ham, yozga ham, qishga ham maza qilib kiysanglar bo'lar ekan. Bilasizmi, buni har xil расцветка lari borda, o'shalarni ham aytib o'ting. Hozir olib kelaman. O'zini shunaqa тапочка lar bilan moslab kiymoqchi bo'lsanglar, Yusa Toshkentga kelib bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Sizlar sevgan, sizlarga yoqadigan, aniq xarid qiladigan pijamalar shu yerda bor. Iltimos, adresni ham aytib o'ting. Yoz hadisingiz qayerdan bilishadi ular? USA Tashkent HK deb ясно, четко aytib bering. Manzilini tushuntirib o'taman: Chilonzor 22. Shunday Yandex yozasizlar, kelasizlar. Siz adres bilan ham urushib qolgansiz shekilli, ya. Chilonzor 2/2. Bu uyda bo'layotgan bo'lsa, sarpalaga ham даже zo'r ketadi. Hozir bilasizlar, hamma shunaqa розовый, pink partiyalar qilishyapti. Maza qilib kiyib, вообще chiroyli turadi kiyganinglarda ham shunaqa. Qarang, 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 qarang. Bularnichi ani to'rt xili borligini ayting. Xohlasangiz двойка ligi bor, xohlasangiz шорты ligi bor, xohlasangiz hammasi bittadaligi ham borda. O'shalarni ham aytib o'tib keting, xo'pmi? Hop. Iltimos, hamda chiroyliroq, odamni qiziqtirib, jonliroq qiling. Agar men bilganimda o'zim qilardim shu narsani. Xullas, buni to'rttali varianti ham, ikkitali varianti ham, uchtali varianti ham, har xillaridan bor ekan. Iltimos, одолжение qilmang. Одолжение qilmasdan qilib bering. Bularni faqat двойка emas, xohlasanglar to'rttali, xohlasanglar uchtali variantlari ham bor. Bo'ladimi? Bo'ladi. Rahmat. Sizga ham. Uyingizda обзор qiling keyingi safar.